Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda Qashqadaryo viloyati Kasb tumanida Mo'g'ulon shaharchasida darvoza narxlarini bilishga keldik azizlar. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Like esdan chiqmasin, fikringizni kutamiz. Zakazlar bo'lsa, olishadi azizlar. Xohlagan fason dizayn qilib berishadi. Mana bir qator narxlarini, mana yasalgan darvozalar jarayonlarini ko'rsatamiz azizlarga. Juda did bilan yasalyapti mana. Ko'rasizlar. Hal kraska qilinmagan, kraska qilingan variantlar ham bor ekan. Yasalgan, mana yasash jarayoni davom etyapti. Hozir darvozalarimizga qanchadan narxi, qanday bo'lyapti darvozaning narxlari. Razmeriga qarab, o'shani batafsil aytib o'tib ketamiz. Telefon raqam qo'yamiz. Qashqadaryo bo'yicha azizlar murojaat qilaverasizlar. Xohlagan fason, dizayn, darvoza geliştirip yasa bir şey alakalarımız. Bu tayör darboz ha? Tayör. Bu kvadrat mı kandı? Joyga kara sotla soblanadın mı? 7 milimetre kvadrat ki. Ha kvadrat ki kançıdan çıkar mı? 1.300'den boşlanadı. 1.300'den boşlanadı ha? 2 kavat. Oldu orka 1.8 list. Ha 1.8 list 2 kavat ha? 2 kavat. Bana orkası 8. Ha böyle düşünelim. Orkası 8. 1.8 bana ben 1.8 list. 3 milyonu kılın yani 2 kavat. Sürecistik de var. 1.300 milyon. Kvadrat. Fason yakar abi böyle ha? Fason yakar. 500 milyonlar o zaman var. Ha kvadrat 500 milyon bu. Bu materyali fason yakar abi. Numaraları, nakları. Ha belgilenedi. Belgilenedi. Harika turda da o zaman var. Telefon rakam koyalımız. Alakaya çıkıyor aslında bana. Koklagen dizayn qilib beringlar. Ana katalogam bormi? Katalogam bor. Ha, yo'q o'zlar tanlasa masalan o'shanga qarab ham yasab beradi. Buncha o'zlar tanlab kelishadi. Ha, uy egalari ko'p o'zi tanlab. Ha, tushunarli. 1 million 300 ming so'm. Yana ham kelishamiz. Yana kelishiladi, ha? Bu 2 qavat ekan. Oldi orqa 1.8 list. Ha, 1.8 list ishlatilgan. Orqasi yakunlar shubhalanadi. Ha, nafs ishlabsa deb. Qo'yishadi, lekin bizdagi toza 1.8 qo'yilgan. Mana listlari. Hozir kraskalangandan shular bor tayyor. Montajga chiqamiz asl bo'lsa ketamiz. Ha, ha quriladi bular. Davom bu tomonga. Buni ham qo'yamiz agar. Orqa tomon mana. Ha, bu orqa tomon ha. Bu kartkasi. Mana orqa tomon ko'rinishi. Kraska sepilgan kakpolojin hammasi. Mana list qalinligini ko'rib turibsiz. Telefon raqam olamiz, murojaat qilaverasizlar. Kelishlar qilib beringlar. Bu hozir zamoglar aloqada bo'ladi. Bu 1.300.000 ichi emas ha? Zamok ichida zamok bo'lmoqchi. Ha, zamok bilan ha? Zamok bilan 1.300.000 ekan. Kvadrat faqat. Ha, kelishilar. Ha, kelishilar. Ishchilar ham ketib chiqdi-da, hozir chiqmaydi. Mana darvozalarni. Bular ham zakaz ha, bular ham. Karobka, shu karobka. Ha, karobka qilingan. Zakaz asosida qilib beringlar. Shu ana shivillar ham qo'yiladi ha, karobka. Keyin profil shivillar ishlatiladigan buni xohlagan. Narxiga qarab. Ha, narxiga qarab qilib beraveradilar hammasi. Shivillar deysiz, shivillar, profil deysiz, profil. Ha, profil desa profil, shivir desa. Mana ichkariga qismimizga ham mana davom etyapti darvozalar. Zakaz hozirgi tushirgan darvozamiz qurishga ketishadi, ya'ni ustanovkaga. Ustanovkalarni ham qilib berishadi. Azizlar 1.300.000 dan zamoklar bilan kakpolojin kraska 2 qavat qilib beringlar. Shivil desa shivillar, profil desa profil ishlatib xohlagan razmer chiqarib beringlar. Mana yasash jarayonlari mana bu yerimizda davom etyapti. Mana xuddi bu bir qavat ha aka, 2 qavat emas ha bu. Bu bir qavatli ha. Qavatlida. Ha, bir qavatlida dizayn boshqacha ekan. Chapparga deyiladi. Mana bu yerda 2 qavat, bezak ham 2 qavatli joylari. Mana ishi bor, mana o'rtada gullar bor. Mana o'rtada ham guli bor. Bular qanchadan chiqqan mana shu hozir? Bularni 1 million 100 dan chiqaramiz metr kvadrat. 12 lik shivillar ekan. Rossiyski shivillar, karobka. Rossiyski shivillar 12 lik deysiz ha? 12 lik. 1 million 100 ha bular. Kvadrat metr 1 million 100. Ha, kvadrat metr yana kelishlar. Bu ham zakaz yasalyapti ha? Zakaz, mana egasi. O'sha zamoklari bilan qilib berasizmi 1 million 100? Gato holati egasi boshqa harakat qilmaydi. Ha, 1 million 100 dan to'lanadi, kvadratga eltib qurish alohidami yo ichi? Yo, montaj hammasi. Ha, montaj ichi ha? Endi nimasi? Adres kelishlarda. Ha, adres uzoq bo'lsa kelishlar, agar shu kasb tumanimiz ichi bo'lsa. Mana shu atrofga montaj hammasi ichida. Ha, tushunarli. Bu Qashqadaryo bo'yicha murojaat qilsa
خیلی بروی رسول هم قماشی رایان با باشقه با دیخانه با غزار او بناشی لازم اساسوی مسافر دا یورد بشون اچون مراجعت خیلی بروی رسول ها کلیشتر بیرلا تیلیگرام بولنگ رقمز بارا بار بل لازم اولامز اونه اونه خواه لگن دیزین فسان خیلی بروی رسول ها مراجعت خیلی بروی رسول ها کلامز بیم یاساس بلا کلاس کچی بلگرلار هم بارا کنه همه گر اخوات بزید کسیشی دوام ایتی فقط دروازه یسا بیرلادم اکی یا باشقه انا اولی هم بام اشلاب چکار اشلاب چکار اولی چی نرشد گله دیرازه لی رشد گله یسا لی بالکان نرشد گله پیره لی پیره لی بالکان گه وینتوف که زینه هم نقا ایلا چکای وینتوش نزینه لی ها زینه لی یسا لی همه شو مخصولات لی خلی بیرلاد ها خود نکلینچه مراجعت خلی برسل لی علاقه که چکب کلیشتر بیرلاد